assalomu alaykum Giftbox shohida kanali kuzatuvchilari kanalimga xush kelibsizlar bugun men sizlarga suvenir tasbih yasashni o'rgataman Sizga kerak bo'ladi oq oh, oxdor va shu qo'limdagi rulon sim bu tasbih simi bo'lib rulon sotib olaman Menga rulon qulay ham arzon tushadi ham anchagacha ishlatasizlar shuning uchun rulon olib qo'yishingizni tavsiya qilaman furnitura magazinlarida rulon simlari sotadi bemalol xarid qilsanglar bo'ladi qo'limdagi oq oh, dur uni o'ttiz uchtalik tasbih suvener tasbih yasayotganimiz uchun birinchi o'n bitta dona o'tqizib olamiz Tasbih yasashni bilmaydigan qizlar uchun bu chiroyli videoimiz xudo xohlasa yoqadi degan umiddaman agar kanalimda yangi bo'lsanglar podpisatsiya tugmasini like tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar kanalimni kuzatishda davom etinglar Men sizlarga bundan da zo'r videolarni qo'yib boraman inshaalloh eski videolarim ham menimcha oranglarda ko'pchilik ko'rib bo'lgan eski videolarim ham juda qiziqarli bo'ladi va yanada qiziqarli bo'lishi uchun sizlar bitta dona like ayamasanglar bo'ldi shu layklar like tufayli man motivatsiya olaman mana o'n bitta tasbeh durimizni o'tkazib oldim endi sariq orasi ajralib turishi uchun sariq durra o'tkazib olaman bu ko'zimiz gramli sizlar xohlasanglar boshqacha ko'zlardan ham foydalansanglar bo'ladi toshli ko'zlar bor hamma har xil ko'zlardan foydalanadi Juda ham bachkini bo'lib ketmaslik uchun men skromniroq ko'zdan foydalandim chunki bu qo'limdagi tasbih suvenir tasbih bo'lgani uchun buni chiroyli qilib hozir bezatamiz videoni -no, oxirigacha ko'rsanglar menimcha sizlarga like, yoqadi degan umiddaman inshaalloh yoqsa komenta yoqdi deb yozib qo'yishni unutmanglar hammanglarni yaxshi ko'raman boringlarga shukur azizlarim har bitta layk like bosayotgan insonlardan allohim rozi bo'lsin o'ttiz uchta tasbihimizni ikkinchi o'n bittaligini o'tqizvopman mana o'tqizib bo'ldim endi yana xuddi shu tarzda ikkinchi sariq toshimizni o'tqizib olamiz sariq toshimizni o'tqizib olgandan keyin yana shu ish qaytariladi ya'ni uchinchi o'n bittalik durlarimizni o'tqizib olamiz o'zi orasiga o'n bittadan qo'yishimiz sababini ko'pchiliginglar bilasizlar salovat o'qiyotganimizda yanglishib ketmaslik uchun yo bo'lmasam nechtada tugayotganini bilishimiz uchun har o'n bittada ajralib turish uchun tosh ko'z qo'yiladi endi aytganimdek boya xohlagan ko'zinglardan foydalansanglar bo'ladi xohlanglar ingichka ko'zlar ham bor donali shunaqa ko'zlardan ham qo'yib qo'y bo'ladi ja ko'z topolmasanglar boshqacha rang durdan qo'yib o'tkazib olsanlar bo'ladi mana endi tayyor bo'ldi tayyor bo'lgan tasbihimizni tepa qismini bir biriga iplarini bog'laymiz bog'layotganda ham ahamiyat beringlar ozgina bo'lsa ham bo'shroq bo'lsin chunki uh, bo'shroq bo'lganida tasbih o'girish osonroq bo'ladi bu Bo videoyimni ko'rib aytishinglar uh, mumkin voy odamlar shuniham o'tqazolmaydimi shuni ham bilmaydimi deysizlaru lekin ishonasizlarmi mana shu sakkiz yil davomida shogird olgan bo'lsam ipdan o'tqazishni bilmaydigan shogirdlarim ham bo'ldi tasbihni tushunmaydigan insonlar ham bo'ldi hayron qoldim o'sha paytda tovba odamni tasbihni qanaqa qilib qiladi deb savol berishsa hayron bo'lman oson ipdan shunday toshlarni o'tqazib chiqish qiyin ish emasku to'g'rimi lekin bunday o'ylab qarasa eng osoni tasbeh tasbehdan birinchi boshlagan ishim o'zimni tasbeh yasash bo'lgan shu biznesga birinchi tasbeh yasash orqali kirib kelganman birinchi tasbehimni oyijonimlar uchun yasaganman keyingisini xo'jayinimlar uchun yasaganman shu bilan qarabsizki chiroyli chiroyli tasbeh yasaganim sari o'zimni qo'llarim ham kelishyapti idealar kelyapti shu bilan shu biznesga kirib ketganman hozir man tasbighimizni bosh qismini yasayapman ko'rib turganinglardek sariq toshni o'tqizib oldim bu kattaroq boyagilarga nisbatan chunki bosh qismi ajralib turishi kerak endi bitta dona o'tqizib qo'yamiz oq oqturdan chiroyli ko'rinishi uchun keyin man uch qismiga shunaqa kichkina temir narsani o'tqizib qo'yaman teshigi bor teshigidan o'tqizib turib boylab qo'ysanglar qattiq turadi ipi ham o'ynab qolmasligi uchun yaxshi narsada agar o'zini kaлsоga boylaydigan bo'lsangiz ip o'ynab qolishi yo bo'lmasam kesib tashlagan joyingizdan so'kilib ketishi mumkin shuning uchun shuni ishlatishinglarni tavsiya qilaman eng yaxshi narsa shu kals ishlatishni tavsiya qilmayman oldin man ham qilganman qilmaganman demayman chunki boshida qilib yurganimda o'sha yerda oxirgi payt kalsо ham chiqib ketadigan bo'lib qolgan yetmaganiga mana bu tuguncha qilib qo'yyapmizku tugunchani yechib yuborardi tugunchadan kalso chiqib ketsa уже yaroqsiz holatga kelib qolardide tasbih shuning uchun man tasbihni uch qismiga kalso ulamaydigan bo'ldim endi popildirig'ini ulayib olamiz popildirig'ini ulashimiz uchun manga temir mix kerak orqasi dumaloq mixlar ham ikki xil bo'ladi mixlarni oddiy o'zimizni mixga o'xshagan ko'rinishligi bo'ladi ularni zireylarga asosan yasaish uchun kerak bo'ladi bular bo'lsa popildiriqga judayam ko'p ishlatiladi popildiriqqa shunaqa mixdan olishinlarni tavsiya qilaman popildiriqni uchini ko'proq boylanglar shunda popildiriq yoyilib ketmaydi tarqalib ketmaydi popildiriqni tepa qismi специально shunaqa Uh, shapka bilan yo boshqacha shapka bilan uh, bostirib qo'ysanglar uh, mixinglar ham o'ynamaydi и o'zi popildiriqi tekis ushlab turadigan asosan shapka bo'lgani uchun shapkani обязательно kiyg'izib qo'yinglar bir xil tasbihlarda ko'rdim shapkasiz ham qilishdi endi o'rta qismi bu t bu nima ekan deb hayron bo'lmanglar man sizlarga boshida suvenir tasbih dedim bizaga e kerak bo'ladi bu temir kley bilasizlar bilmaganlar uchun yana eslatib o'taman temir kleyimiz qotishi uchun kerak bo'ladi Juda ham yaxshi yopishadi aytishinglar mumkin pistolet kley ishlatsanglar bo'ladimi pistolet kley xunuk ko'rinib qoladi bunda bilinmaydi bu super kleyga o'xshagan kley faqat temir narsalarni yopishtirish uchun mo'ljallangan va o'shaning uchun ishlab chiqarilgan ko'zni markaz qismiga yopishtirib olamiz yopishtirib olgandan keyin uni bir pastga qo'yib qotirib olishimiz kerak chunki temir kley yaxshilab qotib olsa keyin ko'chib ketmaydi endi qotgan ko'zimizni past qismiga popildiriqqa ulab olamiz popildiriqqi mixini ko'rib turibsizlar videoda shu mixini markazni te qismiga kirgizib mahkamlab olamiz ambir yordamida mahkamlayotganda qattiq qismanglar chunki mix sinib ketishi mumkin mana endi mahkamlab olganimizdan keyin endi o'ttiz uchtalik tasbih toshimizni markazga kalsiy yordamida qotirib olamiz qotirayotganda ham uch qismini bir biriga teng qilib qo'yinglar ochilib qolmasin orasi chunki ochilib qolsa temirdan chiqib ketishi mumkin kalsiy va yasagan tasbihinglar uzilib ketishi mumkin mana tasbehimiz ham tayyor bo'ldi yoqdi degan umiddaman inshaalloh bundanda chiroyli videolar qilib berishga harakat qilaman keyingi videolarimizda ko'rishguncha allohga omonat bo'linglar hammanglarni yaxshi ko'raman layk like bosishni unutmanglar